Geografiya bakalavriyat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Pedagogik, umumiy o'rta va o'rta maxsus professional ta'lim tizimida ilmiy tadqiqot, ma'naviy ma'rifiy, tashkiliy boshqaruv, ishlab chiqarish. Umumiy o'rta, o'rta maxsus professional ta'lim davlat va nodavlat tashkilotlari, maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimidagi idoralar, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi va tarmoq ilmiy tadqiqot institutlari, davlat boshqaruvi organlari, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish tashkilotlari, tabiiy resurslarni baholash, davlat kadastrlarini yuritish va ulardan foydalanish tashkilotlari. Qishloq va suv xo'jaligi vazirligi tizimidagi tashkilotlar, rekreatsiya va turizmni rivojlantirishga yo'naltirilgan tashkilotlar, geoaxborot tizimlari va geofazoviy tahlil, kartografiya sohalari bilan bog'liq ilmiy tadqiqot institutlari, korxona va tashkilotlar, hududlarni kompleks tahlil qilish, rivojlantirish hamda tabiatdan foydalanish reja va loyihalarini ishlab chiqish tashkilotlari, turli mulkchilik shaklidagi ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish korxonalari.